ular dastlab o'zlarini faoliyatini siyosat emas ma'rifatdan boshladilar. boshladilarsiyosiy <laughs> idora jadidlarni har birini orqasidan odamlar qo'ygan 3 oy davomida 87 yetti kishi qamoqqa oetdavlati <laughs> bularni xotirasiga ham o'todi bitta turkistonni o'zida ocharchilik natijasida 1.5 milliondan ziyod odam o'ladi na matbuotda na biron joyda munovaqorolar hatto qamoqqa olinganligi haqida ma'lumot e'lon qilinmagan hatto bular haqida chiqarilgan hukm ham xalqdan ko'chilik bilmaydi bu biz faqat tarixchilar bilamiz turkistonda dastlabki konsentratsion lagerlar qurilgan bolshviklar qurgan buni gitler bulardan o'rnak olgan vaqtida tarix ulug' murabbiy ajdodlar yodi muqaddas deyishadi haqiqatdan bor gap mamlakat taraqqiyotini uning kelajagini va bugunini albatta tarixdan olingan ibratgina yanada yuksaltiradi jadidchilik istiqlolchilik harakati to'g'risida o'zbekiston fanlar akademiyasi tarix instituti bosh ilmiy xodimi tarix fanlari doktori professor qahramon rajabov bilan suhbatlashamiz turkiston tarixida muxtoriyatchilik jadidchilik harakati umuman istiqlolchilik harakatining boshlanishi qanday bo'lgan yani? endi biz dastavval so'zni o'sha turkistondagi jadidchilik harakatidan boshlar ekanmiz bu hozirgi bugungi kunda ko'pchilikka yaxshi ma'lum bu harakat o'n to'qqizinchi asr oxiri yigirmanchi asr boshlarida demak bundan taxminan bir yuz o'ttiz yil bir yuz yigirma besh yil muqaddam vujudga kelgan edi o'sha paytda Turkistonning millat oydinlari bir guruh yoshlar ular haqqiy ma'noda ko'pchiligi yosh bo'lishgan bular faqatgina Turkistonning o'zida madrasalarda buxoro samarqandda o'qishdan tashqari ularning aksariyati o'sha paytlar istanbulda borib bilim olishgan edi boshqa sharq mamlakatlari yevropada ular ta'lim olgan edi mana shular asta sekin turkistonga u paytda buxoro amirligi mavjud edi xeva xonligi turkiston general gubernatorligi uni markazi toshkent bo'lgan mana shu yerga qaytgandan keyin o'sha millatni uyg'otish uchun uni ma'rifat yo'li bilan o'sha mustamlakachilik zulmidan, ya'ni biz biz bilamiz rossiya imperiyasini mustamlakachilik ostida yashar edi turkiston 19 asr 60 70 yillardan boshlab mana shunday bular tarix maydoniga chiqdilar bu harakat jadidchilik deb ataldi nega bunday atalganligini ham hammamiz bilamiz ya'ni bu yerda jadid o'sha arabcha u yangi degan so'zdan olingan edi harakat vakillari esa o'zlarini taraqqiyparvarlar deb aytishgan o'sha paytda turkistondagi jadidchilik harakatining tepasida samarqandlik mashhur ulamo muftiy mahmudxo'ja behbudiy turgan edi bu harakat bir vaqtni o'zida samarqandda buxoroda toshkentda farg'ona vodiysida xorazmda boshlandi mahmudxo'ja behbudiydan tashqari o'sha paytda harakatning mashhur namoyandalari qatorida biz buxoroda abduraif fitratni abdulohid burxonov munzimni sadiriddin ayniyni fayzdulla xo'jayevni usmonxo'jani va yana boshqa o'nlab nomlarni aytishimiz mumkin Undan tashqari bu harakatning boshida samarqandda behbudiyning yonida turgan o'sha abdulqodir shakuriyni muhammad siddiqiylarni gapirish mumkin fohixo'ja o'g'li ibrat bu harakatning mashhur namoyandasi edi sufizoda keyinchalik esa ular qatoriga qo'qonda hamza hakimzoda niyozev qo'shildi bundan tashqari xorazmda o'sha polvonniyoz hoji yusupov boboxon oxunovlar bor edi va toshkentda esa jadidlarning eng mashhur namoyandasi bu shubhasiz munavvar qori abdurashidxon o'g'ri bo'lgan munavvar qorim bilan bir qatorda ular safida abdulla avloniylar ubaydulla xo'jayev ubaydulla xo'ja asadulla xo'ja o'g'lini aytishimiz mumkin abdulla avloniylarni toshkentda yana tavalloh yana boshqa bir qator nomlarni biz tilga olishimiz mumkin hozir mana yuqorida aytilgan mana shu o'nlab nomlar ostida bu o'zbek xalqining buyuk farzandlari siymosi yashirilgan Hmm. behbudiy bo'ladimi fitratmi faydulla xo'jayevmi munavvar qorimi bular o'sha millat taraqqiyoti uchun o'sha paytda nafaqat o'zlarini faoliyatini balki butun mol mulkini ham tikdi Jadidlarning hmm. aksariyati bular boy badavlat odamlar bo'lgan ular o'z hmm. hisoblaridan dastlabki jadid maktablari ochganlar o'sha munavvar qori toshkentda masalan abdulvohid burxonovlar buxoroda usmonxo'jalar buxoroda ochdi farg'ona vodiysida xorazmda shunday maktablar ochildi a bular dastlab o'zlarining faoliyatini siyosat emas ma'rifatdan boshladilar ya'ni ular millatni ma'rifatli qilib uni xatsavodli qilib oldin uni tushgan holatini biz boya aytdik-ku, rossiya imperiyasini o'sha mustamlakasi ostida yashar edi turkiston o'lkasi buxoro amirligi bilan xiva xonligi rasman mustaqil bo'lgan bilan ular ham qaram edi ularni hududini hmm. katta qismini rossiya bosib olgan edi masalan hmm. buxoro amirligini ham xiva hmm. xonligini ham qolgan qismlar ustidan rossiyani protektorat ya'ni homiyligi o'rnatilgan edi masalan hmm. o'sha paytda buxoro hukmdorlari oldin amir abdullahadxon bo'lgan bir ming to'qqiz yuz o'ninchi yildan amir saidolxon bo'lgan ular faqat ichki siyosatda mustaqil edi xorazmda yashab o'sha muhammad rahmixon mashhur feruz undan keyin uni o'g'illari o'sha ispandiyorxon yoki qisqa muddat eng oxirida said abdullaxon xon bo'lishdi va ular ham xuddi shu buxoro amirligini holatida edi bo, bu boshqa hududlar ya'ni hozirgi butun farg'ona vodiysi samarqand toshkent mana jizzax bu tomonlar esa bevosita rossiya imperiyasini tarkibiga qo'shib olingan va bu yerda turkiston o'lkasi yoki turkiston general gubernatorligi markazi toshkent shahri tuzilgan edi mana shuning uchun jadidlar ma'rifat sohasidan o'z faoliyatini boshladi bu bularni bu ishidan rossiya imperiyasi ma'muriyati qo'rqib qoldi chunki hmm. rossiyani o'zida ham o'sha paytda podhsho hokimiyatiga qarshi o'sha imperatori hokimiyatiga hmm. qarshi inqiloblar qo'zg'olonlar ketayotgan edi masalan bir ming to'qqiz yuz besh yettinchi yillarda bo'lgan birinchi rus inqilobini aytish şey mumkin keyinchalik bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda fevral o'sha hmm. nimasi voqealari inqilobi bo'ldi mana bular natijasida de, demokratik erkinliklar joriy qilish talabi chiqa boshladi bundan turkiston jadidlari ham unumli foydalanib bir ming to'qqiz yuz olti yettinchi yillarda gazetalar chiqara boshladi hmm. o'sha şey birinchi mana bizni o'sha jadidlarni şey gazetasini nomi bu taraqqiy gazetasi bo'ladi yani. nomi ham taraqqiy uni hmm. obid ismoilov bu hmm. gazetani nima qilgan odam bosh muharrirlar hatto uni ismiga obid taraqqiy ya'ni taraqqiy so'zi qo'shib hmm. shu laqab keyinchalik uni ismiga aylanib ketgan edi lekin bu gazetalar qisqa muddat chiqdi ularni chor oxrankasi degan bir tashkilot bo'lgan ular yopib qo'ydi bu nima edi chor охранkasi bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda o'sha rossiya imperiyasi turkiston rayon muhofaza bo'limi degan bir siyosiy idora tuzadi hmm. bu turkiston general gubernatorligi huzurida maxsus o'zi faqat turkiston general gubernatoriga bo'ysunadi bu, bu siyosiy idora ya'ni o'sha podsho hokimiyatiga qarshi e rossiya imperiyasiga qarshi e kurashadigan odamlarni aniqlash ya'ni hmm. rossiyada o'sha paytdagi imperiyani xavfsizligi nuqtai hmm. nazaridan kurash olib borish kerak edi buni xalq tilida охранka deyilgan rasmiy hujjatlarda ham chor охранк deyiladi ya'ni siyosiy idora mana shu охранкa mana bu jadidlarni har birini orqasidan odamlar qo'ygan o'sha munavbar hmm. qori bo'ladimi hatto shu darajada buxoro amirligida bular o'zining jozlarini yuborib u yoqda masalan o'sha şey buxorolik taraqqiyparvarlar boya biz yuqorida aytdik ko'pchiligi turkiyada o'qib istanbullarda o'qib kelgan edi ular butunlay yangi g'oyalar bilan qaytib kelgan edi masalan şey o'sha usmonli turk sultonligida ham o'sha şey paytda katta islohotlar ketayotgandi yosh hmm. turklar harakati Ittihod va taraqqi partiyasi bor edi Ulardan ilhomlangan bizni o'sha şey taraqqiyparvarlarimiz bizni jadidlar bizni ota bobolarimiz o'sha yigirmanchi asr boshlarida buxoroda yosh buxoroliklar hmm. partiyasini tuzgan xorazmda yosh xivaliklar partiyasini hatto toshkent farg'onada yosh taraqqiyparvarlar ayrim hujjatlarda yosh sarlar ham deyiladi mana shunday turli jamiyatlarni tuzishgan a mana bularni ustidan esa bir ming to'qqiz yuz oltinchi yilda tashkil qilingan o'sha rossiya imperiyasini turkistondagi siyosiy idorasi ya'ni chor oxrankasi kuzatuv olib bordi mana hmm. shu hujjatlar bugungi kunda ham mavjud o'zbekiston milliy arxivini maxsus fondi bor o'sha Axranka fondi deyiladi shu yerda saqlanadi bu Axranka 1917 yilgacha mavjud bo'lgan keyin esa uni funksiyalari boshqa tashkilotlarga o'tdi mana sovet davlati keichka ke, depo n ktudiku o'sha tashkilotlarni bu boshlang'ichi bo'lgan buni rossiya imperiyasi turkistonda hmm. tashkil qilgan n u yoqda ham bo'lgan u peterburgda moskvada o'zlarida bu turkiston rayon muhofaza bo'limi rasmiy nomi hmm. turkiston rayon muhofaza bo'limi o'sha o'shaudd turistonudi e, bur, aslida ular turkistonni emas turkistonlik taraqqiyparvarlarni sog'lom fikrlaridan o'zlarini himoya qilish uchun o'sha rossiya imperiyasi himoya qilish uchun tuzilgan edi shu o'rinda <laughs> bitta qisqa savol berib o'tmoqchiman mana nimada arxivlarimizda bu borada <laughs> yangi ma'lumotlar <laughs> ochildimi yoki biz bilmagan qandaydir yangi ma'lumotlar <laughs> endi bu yerda bunday arxivlarda bu juda og'riqli savol man o'zim 35 besh yildan buyon mana shu tarix institutida ishlar ekanman shu doimiy faoliyatimiz o'sha bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yildan boshlab arxiv bilan bog'liq hali u paytda sovet davlati bor edi bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqiz hali mustaqillikka erishmagan edik o'sha birinchi marta o'sha bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda man tarix institutida aspiranti bo'lganimdan keyin arxivlarga ishlashni boshlaganmiz keyin mustaqillik yillarida juda ko'p hujjatlarimiz ochildi o'sha to'qsoninchi yillar boshida keyin o'sha payt qayta qurish davri edi endi hozirgi paytda ham mana shunday hujjatlarni ochish masalasi ko'tarilyapti lekin bu qoniqarli deb aytib bo'lmaydi Men bir narsaga tushunmaymanda bu rossiya imperiyasini hujjatlari bu 17 yettinchi yilgacha bo'lgan 17 yildan keyin rossiya imperiyasi o'zi tugadi bolsheviklar bu nimani hmm. o'rniga keldi ya'ni yangi ular sovet davlatini qurdi 17 yil hmm. sovet davlati ham 91 yilda tarix nimasiga axloqxonasiga ketdi 75 yillik taraqqiyot hmm. bu davlatlarni o'zi bugungi kunda yo'q lekin mana shulariga tegishli bo'lgan hujjatlarni ham hammasini biz olamiz degan bir fikrini hmm. man aytsam noto'g'ri gapirgan bo'laman. ko'pchiligi hozir ham maxfiy turibdi hmm. ayrimlari o'sha maxfiylik pardasida bo'lganda ruxsat berilsagina ishlay olamiz hmm. masalan o'sha sovet davrining hujjatlarida совершенно секретно сверсекретно degan jumlalar ostida saqlangan materiallar bor Hmm. ya'ni mutlaqo maxfiy yoki qat'iyan maxfiy mana hmm. ikkita kategoriya mutlaqo maxfiy yoki qat'iyan maxfiy bunga faqat maxsus odamlargina hmm. kira olgan bunday hmm. ruxsatlar bilan lekin u hujjatlarni faqat tanishish mumkin bo'lgan u paytda hmm. faqat o'qish foydalanib yo'q yo'q undan masalan ko'chirma olish mumkin bo'lmagan hmm. masalan man o'zim ham shunday hujjatlarni nima qilganman keyin maxsus tilxatlar yoziladi bunday hujjatlarni hmm. oshkor qilsangiz hmm. tegishli o'sha javobgarlikka tortilish haqida hmm. endi bunday holatlar o'tib ketdi har bir davlatni davlat siri bo'lishini men tushunaman lekin bu davlatlar yo'q sssr davlati yo'q ya'ni sovet davlati rossiya imperiyasi yo'q agar bu yerda gap o'zbekiston Respublikasining davlat sirlari haqida ketganda edi men arxivchilarni to'la ma'noda qo'llab quvvatlar edim lekin mana shu davlatlarni o'zi bittasini tugaganiga mana 106 yil 107 yil bo'ldi 17 yil tugagan ikkinchisi 1991 yil tugagan lekin mana bularning hujjatlarini ham to'laligicha ololmasligimiz ba'zan okay. bizni okay. har xil o'sha shubhalarga olib keladi bir narsa ham bordi, agar masalan jadidlar haqida yanada ko'proq ma'lumotlar balki o'sha yerlarda şiirlerde... o'sha u gapingiz to'g'ri keyin okay. keyin mana yana bitta og'riqli nuqta bizni juda ko'p jadidlarimiz toshkentda qamoqqa olingan bilan moskvaga olib ketilgan yoki hmm. davlat rahbarlarimiz masalan hmm. munavvar qori hmm. abdurashidxoniv hammamiz bilamiz bu o'sha bir ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yilda sakson yetti nafar safdoshi bilan qamoqqa olinadi bir hmm. ming to'qqiz yuz yigirma to'qqizinchi yil noyabrda munavvar qori va boshqalar hibsga olish boshlanadi uch oy davomida hmm. sakson yetti kishi qamoqqa olinadi shu hmm. sakson yetti kishi ustidan bitta jinoiy ish ochilgan munavvar hmm. qora va uni safdoshlari nomi bilan hmm. bular keyin hammasi o'sha şey, 1929 ning oxiri 1930 ning boshlarida moskvaga olib ketilgan o'sha hmm. paytda. moskvani o'zi 1,5 yil tergovni olib hmm. borgan 1,5 yil 1929 noyabrda qamoqqa olingan bo'lsa bu ularni ustidan yopiq sud moskvada 1931 yil aprelda bo'ladi hmm. o'sha paytda na matbuotda na biron joyda muna fuqarolar hatto qamoqqa olinganligi haqidagi ma'lumot e'lon qilinmagan u paytda internet bo'lmagan u paytda mana bunday telefonlar bo'lmagan bunday axborot nimasi bo'lmagan lekin u paytda eng katta axborot bu birinchi o'rinda matbuot edi sovet matbuoti rasmiy ma'lumotlarni yozar edi o'sha moskvadagi hmm. pravda известия gazetalaridan tashqari o'zbekistonda pravda vostoa bo'lgan qizil o'zbekiston gazetalari bo'lgan yana boshqa nimalar ularda bu ma'lumot yo'q hatto bular haqida chiqarilgan hukm ham xalqdan yashirilgan qanday hmm. hukm qilindi bular buni biz oradan mana o'ttiz birinchi yilda bular hozir aytaman hukmni ham bular o'sha jazoga tortilib hukm chiqarilgan bo'lsa biz oradan oltmish yil o'tgandan keyin bilganmiz to'qson to'qson birinchi <im> yil ya'ni sssr parchalanib ketayotgan unda ham moskovskiy komsоmols degan gazetada bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda bularni haqida o'sha sudni yopiq sud bo'lganbu shuni qarori e'lon qilingan u moskvani yoshlarini moskovskiy комсомолс gazetasi u xuddi bizni toshkent oqshomi yoki shahar gazetamizga o'xshagan ana o'shanda munavvar qori va uni o'n besh nafar safdoshi o'lim jazosiga hukm qilingan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz birinchi yil o'sha aprel oyida qolganlari esa turli muddat bir yil ikki yil uch yil o'n yilgacha u paytda eng yuqori qamoq muddati o'n yil bo'lgan o'ttiz birinchi a lekin qamoqdan faqat bir kishi qaytib keldi oradan yana o'ttiz yil o'tgan stalin vaftdan keyin bilamiz bir ming to'qqiz yuz ellik uchinchi yil keyin ellik oltinchi yilda partiyanin yigirmanchi sezida shaxsga sig'inish qoralangandan keyin 1955-56 yillarda begunoh qamalgan va tirik bo'lgan vatandoshlarimiz shu jadidlarning bir qismi boshqalar partiya arboblari davlat arboblari milliy kommunistlar ko'pchiligi ular kommunist bo'lgan sovet davlatiga xizmat qilgan sadoqat bilan bu boshqalar endi bular ham qamalgan edi bir qismi otib tashlangan bo'lsa bir qismi qamoqxonalarda tirik edi yozuvchilar shoirlar mana said ahmadlar ular keyin qamalgan 1950 to'qqiz yil yozuvchi masalan shuhrat saidahmad shukurulloh mana bular keyin qamoqdan qaytib keladi o'shanda munavvar qora ishi bo'yicha bitta odam qaytib kelgan hmm. oltmishinchi elliginchi yillarni oxirida u o'ttiz yilcha yigirma sakkizmi yigirma to'qqiz yil umrini qamoqda o'tkazgan hmm. man aytmoqchimanki mana shularni hujjatlarini biz ko'rishimiz kerak bu hujjatlar lekin moskvadan olingan munavvar qorava safdoshlarini jinoiy ishi o'n sakkizta jildda o'n sakkiz tom mm. har bir tom to'rt yuz besh yuz varaq mm. ularni vaqtida man ko'rganman maxsus idorani arxivida saqlanadi hatto shunday e bo'lganki bu bular o'ttiz birdaei otib tashlandi deb qamoqqa ketdiku qolganlari mm. boya aytdik qamoqdan faqat bir kishi qaytib keldi undan keyin ham bularni bu ishi bo'yicha yana ikkijil material to'plangan o'n to'qqiz yigirmanchi i o'ttiz birinchi yildan keyin ham keyin shunday bo'lganki jadidchilik harakati o'sha qoralangandan keyin ya'ni o'ttizinchi yillarda bular endi kommunistik mafkuraga mos kelmaganligi boshqalar uchun sovet davlati bularni xotirasiga ham o'ta ochdi o'sha o'ttizinchi yillarda bular to'g'risida gapirish mumkin emas edi munavvar qorinni kitoblari yoki abdulla qodiriyni kitoblarini birovni şey uyidan chiqsa hmm. u kamida besh yil qamoqqa ketardi o'sha bo'lmasa o'sha hmm. kitoblar u chet elda chiqolmagan uni ular o'zi o'zbekistonda chiqqan sovet davlatini nashriyotlarida bosilgan o'sha kitoblar o'z davrida haligi yigirmanchi yillarda masalan badiiy asarlar yoki o'tgan kunlar asari masalan abdulla qodiriyni yoki mehribdon chayon yo fitratni asarlari masalan ular hatto moskvada bosilgan yigirmanchi yillarda fitratni juda ko'p kitoblari sovet davlati tomonidan lekin mana shularni uyidan odamni topilsa ham o'sha o'ttizinchi yillarda bular xalq dushmani deb otib tashlangan paytda ularni o'zi ham qamoqqa ketar edi aytmoqchimanki mana shunday jarayon bu doimiy ravishda jadidlarga nisbatan millat oydinlariga nisbatan bo'lib turgan bu sovet davlatini ko'pchilik ertak go'yoki sovet davrida bu mo'jiza bo'lgan odamlar hmm. zo'r yashagan deydi de. mani o'zim sovet davrida 30 yil yashaganman hmm. ya'ni 1962 ming to'qqiz yuz yilda tug'ilganman mani bolaligim yoshligim o'sha yigirmanchi asr oltmishinchi yetmishinchi yillari saksoninchi yillarda toshkent davlat universitetida o'qiganmiz o'sha jarayonlarni şey ko'rganmiz qayta qurish paytidagi holatlarni lekin sovet davlatini muayyan bir davridagi na bir xotirjamlik tinchlik bo'lgan bo'lsa ya'ni xalq şey, bir ozgina erkin nafas oldi bu endi asosan brijnev davri o'sha 1960-yillarning o'rtasidan to saksoninchi yillarning boshigacha bir 15-16 yillik davr undan oldin bu yerda ahvol juda og'ir bo'lgan masalan biz tarixchi sifatida bilamiz o'sha şey, hmm. bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi yilda boshlangan ocharchilikni millionlab odamlar qirilib ketgan bitta turkistonni o'zida bir ming to'qqiz yuz o'n yetti yigirma uchinchi yillardagi ocharchilik natijasida bir yarim milliondan ziyod odam o'ladi ochlikdan bitta farg'ona vodiysida man o'zim hujjatlarda buni doim aytaman o'zim o'sha hujjatlarni ko'rganman farg'ona viloyati arxivida ham o'zbekiston milliy arxivida ham ular bor bir mig to'qqiz uz o'n yetti yigirma uchinchi yillarda farg'onada ocharchilik oqibatida bir million kishidan ortiq kishi o'ldi deb sovet davlatini o'zi hisobot beryapti o'n yettinchi yilda farg'onani aholisi vodiyni ikki million ikki yuz ming kishi bo'lgan o'n yettinchi yil demak olti yil ichida aholini deyarli yarmi ochlikdan o'lyapti qozog'istonda o'ttizinchi yillarda umuman dahshatli ocharchilik bo'lgan o'ttizinchi yillardagi ocharchilik bizda kamroq bo'lgan lekin 17 23 da u samarqandda masalan hozirgi samarqand jizzax u paytda samarqand viloyati bo'lgan bu yerni o'zida 300-400 ming odam ocharchilikdan o'layapti. mana bunday holatlar bu kitoblarimiz bor mana turkistondagi ocharchilik dahshatlari degan o'tgan yili man chiqardim bu kitobni 1 yil hali 1 yil bo'ldi endi mana shu voqealar mana bu yerda jadidlarni faoliyatini ham ko'rish mumkin mana shu jadidlar xususan o'n yetti o'n sakkizinchi yildar ular boshida ko'pchiligi sovet hokimiyati bilan hamkorlik qildi nega hamkorlik qildi ular sababi ular o'yladini bolsheviklar har xil va'dalar berdi biz nimalar beramiz ozodlik beramiz u rossiya imperiyasi bosqinchi edi zolim edi leninni bir gapi bor o'sha sovet davlatini asoschisi bolsheviklar partiyasi rahbari rossiya deydi bu xalqlar turmasi deydi lenin aytgan bu gapni u u o'zi sovet rossiyasi emas o'n yettinchi yildan oldingi rossiyani ko'zda tutgan ya'ni rossiya imperiyasida a biz endi bu xalqlar turmasini deydi ozod xalqlar mamlakatiga aylantiramiz deydi aksincha oldin xalqlar turmasi bo'lsa rossiya endi sovet davlatii uni asosiy qismi rossiyadan iboratku biz ham sovet davlatiga kirganmiz bu yerda konsentratsion lagerlar qurilgan bizni undan keyin o'n sakkiz o'n to'qqizinchi yildan boshlab bolsheviklar hokimiyat tepasiga biz masalan mana xusan bizlarni avlod vaqtida sovet filmlarida ko'radi u germaniya yoki gitler birinchi marta yevropada konsentratsion lagerlar qurgani ikkinchi jahon urushi davrida mana qilich va qalqon degan mashhur kinolar bor kitoblar bor o'zingiz ham xabardor bo'lsangiz kerak lekin buni ko'pchilik bilmaydi bu biz faqat tarixchilar bilamiz bir ming to'qqiz yuz o'n sakkiz o'n to'qqizinchi yilda turkistonda dastlabki konsentratsion lagerlar qurilgan bolsheviklar qurgan buni gitler bulardan o'rnak olgan vaqtida nemis o'sha fashistik germaniya deymizku gitler hokimiyati tepasiga bir ming to'qqiz yuz o'ttiz uchinchi yilda keldi bolsheviklar o'n yettinchi yilda keldi hokimiyat tepasiga rossiyada a bu mana bu yerda bu konsentratsion lagerlar qurilib bu yerda odamlar xuddi o'sha og'ir sharoitda yashagan ular mehnat qilgan a keyin esa bu konsentratsion lagerlar 30 yildarga kelib gulakka aylangan bu katta qatag'on paytida qamoqxonalar qurilgan u sssrni hududini katta qismi iqlim juda og'ir masalan mana hatto qozog'istonni o'zi katta qismi shimolda joylashgan sovuq bo'ladi uzoq sharq bor shimol bor Sibir bor u yerni iqlimi bu bilasiz o'ziz a mana bunday sharoitda kim borib u yerda yashashni xohlaydi kim u yerdagi foydali qazilmalarni qazib oladi yer tagida yotgan hmm. oltinni ko'mirni neftni gazni a e bu ishni sovet davlati qamoqxonalar ochib million million odamlarni qamoqqa tashlatib hmm, u yoqda ishlatib a e biz esa bizni dunyoqarash bizning tasavvur u faqat urush kinolarini ko'rib gitler faqat bunday kansellader qurgan deymiz hmm. aslida buni bolsheviklar 1918 19, 19. yillarda turkistonda boshlagan edi birinchi ana o'shanda jadidlarni biz faoliyatini ko'ramiz ularni keyin bir <laughs> qismi bu nimalarga qarshi chiqqanligini biz ko'ramiz <laughs> va oziq ovqat qo'mitalari o'sha paytda bo'lgan oziq ovqat qo'mitalarida ular <laughs> ishlagan oziq ovqat qo'mitalari chunki och qolgan odamlarga ovqat berish kerak non berish kerak davlat ham ma'lum bir <laughs> harakat qilyapti lekin sovet davlati birinchi o'rinda o'sha g'allani kimga beryapti g'allani birinchi o'rinda yevropalik aholiga beryapti o'risga beryapti yahudiyga beryapti slavanlarga beryapti lekin mahalliy aholiga o'zbekka qozoqqa tojikka yo turkmanga berilmay mana bunday milliy tengsizlik siyosatini olib boryapti qizlar armiya vakillariga beryapti chunki sovet davlatini asosiy tayanchi qizlar armiya oldin qizlar armiya safida mahalliy aholi bo'lmagan o'zbeklar qozoqlar ular bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yildan keyin frunzeni buyrug'i bilan majburan jalb qilingan bizni xalqimiz xohlamagan bosqinchi qizlar armiya safida kirib o'zini hmm. nimalariga o'q otishga ularni o'ldirishni xohlamagan xalqiga hmm. qarshi hmm. chiqishga o'zini xalqiga lekin keyin siyosat o'zgargan boshqa bo'lgan davr zamon holatlar murakkablashgan keyin aholini muayyan qismini ham endi bular bolsheviklar tomoniga o'tgan o'sha işte mahalliy aholini o'zbeklar bo'ladimi qozoqlar bo'ladimi tojiklar bo'ladimi mana bu jarayonlar bo'lgan ana shu jarayonda jadidlarni ham biz ko'ramiz muayyan qismi yeah. sovet davlati bilan hamkorlik qilganligini o'sha munavvar qori bo'ladimi boshqalar bo'ladimi buxoro respublikasi xorazm respublikasi bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda tuzilganda bu yerda hokimiyat tepasiga jadidlarni o'zi keldi o'sha hmm. yosh buxoroliklar yosh xivaliklar partiyasi a'zolari lekin ularga shart qo'yildi sizlar endi hokimiyatga birinchidan ularni hokimiyatga o'sha qizl armiya olib keldi rossiya hmm. kirib bu yerdagi ki, o'sha hokimiyatlarni hmm. ag'darib ah tashladi ular o'z kuchi bilan buni ololmasdi monarxiyani ag'dardi endi go'yoki bu yerda xalq respublikasi tuzildi keyin ular shart qo'ydi endi dedi sizlar bu partiyalarni tü... yo'qotasizlar ya'ni yosh buxoroliklar yosh xivaliklar sizlar endi kommunistik partiyaga kirasizlar natijada u buxoro kommunistik partiyasi tuzilgan xorazm kommunistik partiyasi umumiy partiya bu rossiya kommunistik partiyasi edi bilasiz bilasizn turkistonda turkiston kompartiyasi bo'lgan ya'ni turkistonni o'zida ana shunday bular kommunistik yo'nalishni tanlashiga majbur bo'ldi a buxoro xorazmni bu nomiga bo'lgan mustaqillik to'rt besh yil davom etdi va bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yilni oxirida bu respublikalar tugatildi o'rta osiyoda ke milliy hududiy chegaralanish o'tkazilib o'sha bir ming to'qqiz yuz yigirma to'rtinchi yilni oxirida yangi respublikalar mana o'zbekiston sssr turkmaniston ssr hmm. tojikiston ssr va boshqalar tuzildi mana <Susurman> bu hmm. jarayonlardan <Susurman> keyin jadidchilik hmm. harakati siyosiy maydonda o'zini faoliyatini to'xtatishga to'g'ri keldi bir tomondan sovet hokimiyati kuchaydi endi bu istiqlolchilar ya'ni sovet tarixiy adabiyotlarida bosmachilar deb atilgan milliy ozodlik kurashchilari ham yengila boshladi Qurboshlar faoliyati ular 10 yillar davomida sovet hokimiyatiga qarshi kurashgan edi qizlar armiyaga qarshi kurashgan edi mana shunday holatda endi biz bilamizki sovet davlati o'zini yangi pozitsiyalariga o'tdi yangi mavqiga hmm. a bunday narsalar jadidchilik harakatini mag'lubiyatiga olib kelgan edi